Kim ekan? O'zimni onamlar telefon qilyaptilar. Ko'chaga chiqib gaplashing. Man Qodirxon futbol o'ynaganini ko'ryapman. Xo'p, alo. Shu hozir mani yomonlaydi, eshitayda bir. Ha, oyijon, qiynalmayapman. Hamma ovqatlarni qilyapman, qaynonam zo'rla. Shu hozir mani ko'rib qolib maqtadida. Ro'zg'or tinch, qaynisinglim bilan opa singildek bo'lib ketganmiz. San nima qilyapsan bu yerda? Ona, sizga yetkazaman deb poylab turibman. Jim, eshitib qolmasin. Qaynonam meni kelin emas, qizim deydilar. Ko'z tegmasin bir xilimiz, ey. Qara, qara, endi yomonlasa kerak, kutamiz. Oyijon ichkarida televizor ko'rib o'tiribdilar. Qara, hozir ko'chaga chiqib gaplash deganimni ham onasiga aytadi. Aniq aytadi. O'zim ko'chaga chiqib gaplashay degandim. Ko'rinmaydigan joy topaylik. Ona, nima qilyapsizlar bu yerda? E, hayda qo'yingni. Yordam kerak emasmi? Aka, boring, keting. E. Oyijon, tug'ilgan kuningizga boramiz, hammamiz oilaviy yig'ilishib. Oy, yomon yiqilibsiz a. Voy, voy.